Jiyan yaxshi, esli uxlayapti. Televizorni ko'rib o'tiramiz. Hehehe. Chaqmoq ham rosa paytida choladida mashi. Ha, ketyapman. Jiyan uyg'onib ketib qoldi. Mashidaman. O'ta, дух ni berma. Дух misan nimcha? Дух ni berma, uyquni ber. Men pastda bo'laman, televizor ko'rayotgan bo'laman. Bo'ptimi? Bo'pti. Sendvich solamiz. Men sizlarga hozir qanday qilib zo'r sendvich qilishni o'rgataman. Pomidorni olamiz, tosterga solamiz. Pishloq, piyoz, bodringdan ham qo'y. Yana pomidor, ustiga nonni qo'yamizda, bosamiz. Kutamiz va ovqatimiz tayyor bo'ldi. Jiyan, o'zingni bos, jiyan. Jiyan, o'zingni bos. O'zingni bos, mana suting, mana suting. Bo'ldi, o'zingni bos. Bo'l, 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 bo'l. Bo'l, bo'l, bo'l. Yur, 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 yur. O'zingni bos. Ko'zini men qarati buni, ey. Ishdan, pampesdan almashtiramiz. Bo'ldi, jiyan. Kuydirgilik qilmagin unaqa. Yo'qol! Seni ayimman dadang bekorga ko'p pul beramiz demagan ekan menga. Ayni. Qanisan, Maki? Maki. Qanisan, jiyan? Maki, og'zingni och. Ma. Nimalar bo'lib ketdi? Sen haqiqatda kuydirgi ekansan u.